Tasavvur qiling. Oddiy bir og'iz so'z suvning molekulasini o'zgartirishi yoki guruchni chirishi mumkin bo'lsa, unda bizning tanamizdagi suvga gaplarimiz qanday ta'sir qilyapti? Yaponiyalik olim Masaru Emoto butun dunyoni hayratga qoldirgan kashfiyotini amalga oshirgan. U 3 ta idishga guruch va suv solib, ularga har kuni turlicha munosabatda bo'lgan. Birinchisiga har kuni rahmat, seni yaxshi ko'raman dedi. Ikkinchisiga sen ahmoqsan, nafratlanaman. Uchinchisiga esa shunchaki e'tibor bermadi. Oradan bir oy o'tgach, natija dahshatli edi. Yaxshi gap eshitgan guruch oppoq bo'lib, xushbo'y hid tarata boshlagan. Yomon gap eshitgan qop-qora bo'lib, chirib ketdi. E'tiborsiz qoldirilgani esa shunchaki mog'orlab ketgan. Bu nima degani? Bu so'zning energiyasi bor degani. Inson tanasining 70-80% suvdan iborat. Agar biz birovni qarg'asak, yomonlasak, ortidan yuvg'olar qilsak, g'iybatlar qilsak yoki bo'lmasa o'zimizga nisbatan omadsizman desak, tanamizdagi suv o'sha chirigan guruch kabi zaharlanishni boshlaydi. Aslida bu Allohning bizga ko'rsatgan buyuk mo'jizasi. Yaxshi niyat va chiroyli so'z. Bu shunchaki odob emas. Bu sizning salomatligingiz va taqdiringizdir. Keling, bugundan boshlab nafaqat boshqalarga, balki o'zimizga ham faqat yaxshi gaplarni aytaylik. Chunki har bir so'zimiz koinotga yuborilgan duo kabi qaytib keladi azizlar. Har biringizni kasb-koringizga baraka bersin. Sog', salomat bo'linglar azizlar.